geldiği mi? Usuzluk eliniz masakya. Kanakası gya. Kanakası gya. Cesur onu iki kat kızga üylemezlik üçün şunakı narsa öyle topgeniken. Koyeli kilo zor rol oynayışımdı. Birinci muhabbeti bogeni onay. Seni otayından hama narsa kutuşu mümkün. Nege hareket kımayapsız? Dadeng seni barbar başka yerge beri yaptılar ki. Men sizga aytdim-ku yolg'ondan to'ydim. Anunga bildirib qo'yma homilaning tushganini. Tushundingmi? Otasi kim? Sen uni tanimaysan. Anvara qizimi? Bilmayman. Anvara qizimi, qizimasmi? O'sha payt bilasan, sovuq qattiq kelgan. Ertalabgacha bolani tirik qolishi ertak edi. Undan tashqari tog'da bo'rilar bo'lardi. Bilmayman u kim qizi. Dadam tog'dan topib kelganlar. Xullas. Shuhrat, nima xohlaysan o'zi? Menga qara. Bu Anvara qizimi? Seni qizingmi? Meni qiziqtirmaydi. Qizingni olgindi. Ko'zdan g'oyib bo'lgan. Senga nima og'irligi tushyapti? Sen kelib, esingda bo'lsa qizimni chiqarib bergin deganding. Mana bugun qizing chiqadi. Xo'p. Senga nech pul kerak bo'lsa men beraman. Faqat qizingni olib ketgin. Tushundingmi? Bo'ldi, o'rta. Bo'larkan u shunaqa taklif bilan chiqsa. Aniq pul berasan, ha? Albatta. Bo'ldi, tushundim. Gaplashamiz. Bo'pti. Sog' bo'l. Jasur, yaxshimisan bolam? Kim pichoqladi seni? Ko'rmay qoldim. Dadam qamila. Akam keladilar bolam. 2 kun shu yerda o'tirdilar. O'zi ham rosa qo'rqitding bizani bolam. Kechirasiz, chiqasizmi? Tergovchi ko'rsatma olar ekan. Tezroq chiqa qoling. Men shu yerdaman, xo'p. Hozir kelaman. Qo'lini mana qilib o'ynar ekan. Qarang, mana bunaqa qotdi, qarang. Mana, mana mana qilib. Qo'lini qarang, mana qo'lini. Menga o'xshab, o'sha jamzi yoqardi. Amma qarang. Voy, amma. Voy. Mana mana. Yaxshi keldingmi, Shamol? Voy, ko'rsatganingga shukr. Yaxshi keldingmi, qizim? Yaxshimisan? Assalomu alaykum, kene. Assalomu alaykum. Voy, shirinim meni. Biram sog'inib ketdim. Biram sog'inib ketdim, bolam. Yaxshimi, qiynamadimi? Yaxshi bo'ldi kelganing. Kiyimlarini yig'ishtirib chiqaman. Ketamiz. Voy, amma, qayoqqa ketamiz? Uyga. Men ketolmayman, hozir menga hech qayoqqa chiqish mumkin emas. Nimaga unaqa deysan? Dadangning mazasi yo'q. Kasalxonaga yotmayman deb turib oldi. Ketmasang bo'lmaydi, qizim. Ertaga dadangga biror narsa bo'lsa, o'zingni ayblamaysanmi, qizim? Qo'y, yig'ishtiraylik, ketaylik. Lekin meni garov evaziga olib chiqqanlar, hozir men ketolmayman. Jasur ko'zini ochibdi. Xavotir qilma. Endi o'zlari buyog'ini hal qilishadi. Nima qilasan, qo'y. Men narsalaringni yig'ishtirib chiqaman, ketamiz, qizim. Hozir qanaqa bo'larkin, amma? Yaxshi bo'ladi, qizim, qo'y. Hozir narsalaringni yig'ishtirib chiqib ketamiz, xo'pmi? Amma, qanaqa qilib ketamiz? Kenaya? Ha. Hozir
uydagilarni ruxsatsiz ketib qolsangiz xato bo'ladi-da. O'shadi. Shuni ushlab turing, men amma bilan gaplashib kelay, hozir kelaman. Ana. Qara. Vo. Senga yoqadi? O'ynaymiz ham shunaqa? Ha. O'ynaymiz-a? Ha, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Men sizni ishingiz bo'yicha tergovchi Shuhrat Oriyevman. Kim pichoqlaganini ko'rdingizmi? Sizni? Ko'rmadim. Erkak kishi edi. Qochib ketdi. Yuzini ko'ra olmadim. Lekin janjal bo'lganda ko'rsatmani hammasi shamolga qarshi. Shamolni pichoqlaganini aytishdi. Yo. U janjalni tinchlantirmoqchi bo'ldi. Sayyora yerga yiqilib tushdi. Shamol unga qaragatgandi. Pichoqni orqadan tiqishdi. Ko'rishga ulgurmadim. Gumondorni topish uchun barcha qo'limizdan kelgan hamma ishlarni qildik. Sizlar turgan podest tagidagi kameralar ishlamas ekan. Domni boshqa tomondagi ishlagan kameralardan ko'ramiz endi. Topishga harakat qilamiz. Shamoldan ayblovni yechish uchun ba'zi hujjatlarga qo'l qo'yib berishingiz kerak. Aka, qo'yib beraman. Nima bo'ldi? Jasur yaxshimi? Kirdingizmi? Yaxshi. Jasur ko'zini ochdimi? Ha, ochdi. Lekin sizlarni qo'ymaydi. Nega? Ichkarida tergovchi bor. Savol-javob qilyapti. Unda kutamiz. Ha, aka, qanaqasiz? Yaxshimisizlar? Kirdinglarmi? Yo'q. Bizni kirgizishmayapti. Nimaga? Tergovchi bor ekan. Ha, ko'zini ochgan bo'lsa gapirayotgandir unda. Shamol yaxshimi? Yaxshi. Uyga olib keldim. Hammasi joyida, xavotir olmang, xo'p? Yaxshi hammasi. Xayriyat. Xayriyat. Rahmat bolam. Aka, mamunga ayting, bo'ldi, ish tugadi. Qo'rovchilikni yig'ishtirsin. Xo'p. Yo'q, men o'tirmayman bu bilan. Ya, hali uxlamadimi bu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mustafa, kel o'zimga. Nega uxlamading, o'g'lim? Yur. Yig'lab o'tiribdi, bo'ldi, hozir uxlataman. Ali aka? Ha. Men uyga ketsam bo'ladimi? Men o'zim borib qo'yman seni uyga. Shamol qani? Shamol opam uylariga ketdilar. Nimaga ketadi? Bilmayman. Unga ketish mumkin emas u. Bilmayman, to'g'risi. Ali aka, men narsalarimni yig'ishtiray. Jin nima bu? Aka, ne shunaqasizlar, aka uka? Duch kelgan odamga yordam berasizlar. Ko'chadan yetaklab kelasizlar. Qalbi daryosizlar-da, ya. Boshingizga balo orttirasizlar. Akam ham jinnilar. Qayoqdagi bir xotinni yetaklab kelibdilar. Bu uyda bitta sen aqllisan, ha? Men aqlliman. Chakagingni o'chirib o'tir. Tiling chiqmabdimi seni? Sen Xudoga shukr qilgin. Shunaqa oilada tug'ilganingga, shunaqa uyda yashayotganingga. Shamolni o'rnida tug'ilganingda nima bo'lardi? Hech narsa bo'lmasdi. Yo'q. Kimga o'xshagan molsan, ha? Ha, o'xshaydigan odaming bor o'sena. Zaytun. Hola be. Tayyormisan? Ha, tayyorman. Ketamiz. Xo'p.
Rano, men bir narsani tushunmayapman. Nimaga Nuqul Ali akam zaytun olib qo'yadilar? Rostdan ham nimaga? Zaytun tashab kelaman. Zaytun ovqat yedingmi? Zaytun yaxshimsan? Zaytun charchab qolmadingmi? Zaytun yursangi nimadir olib beraman. Rash qilyapsan o'sha zaytunda? Kulma. O'shanga o'zing tek qilyapsan, ahmoq. Jinni, o'zingga kelgin. Ali akam o'shanga qararmidi? Yoqmayapti menga. Ali akam, bilasan-u, kambag'alaga yordam berish yoqtiradilar. Tursin. Kulgili. Yoqmayapti menga. Jinni. Toba qildim, o'zingga ke. Voy, doda. Ha. Nima qilyapsiz? Ha, nima? Nima? Hamma yon yoyib tashabsiz-u. Yana uzugim yo'q-ku. Yana uzugim yo'q, qidiryapman. Kecha yostig'ingizni tagiga qo'ydingiz-ku. Qani, ko'rsat. Qaysi yostiqni? Mana-ku, doda. Men qo'ygan emasman, sen qo'ygansan. Ali aka, kiring. Nima qilib turibsiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sen kimsan? O'g'lingizman, tanimadingizmi? Ey, Shavkat, sen sen keldingmi? Qamoqdan chiqarib yuborishdimi? Ha, chiqdim. Ha, nima deyishdi? Yo, yaxshi odam ekansan, sen jinoyatchi emassan. Ha, ana ko'rdingmi? Adashib qamab qo'yamiz deyishdi. Ha, menga qara. Men mana shu uzukni asrab turibman. Bu menga katta bobongdan qolgan. Bilasan, men buni hech kimga ko'rsatganim yo'q. Mana shu uzukni senga beraman. Buni bilasanmi? Bu uzuk senga yordam beradi. Yana qamoqqa tushsang, mana shunday qilib ko'rsatsang nimaga? O'sha seni qamoqqa olgan odamga darrov qo'yib yuboradi. Bildingmi? Ha. Olib qo'y buni. Bu doda, men uzuk taqmayman-ku. Yo'q, sen taqishing uchun emas. Yana qamalib qolsang, qamoqdan qutulish uchun olgin. Meni ovora qilmaysan keyin. Bo'lmasa men yana ovora bo'lib o'sha yerlarga borishim kerak. Xo'p, xo'p, xo'p. Bildingmi? Doda, xo'p. Buni bo'lmasa cho'ntagingga solib qo'y, yo'qotib qo'yasan. Soldim, xo'p. Menga qara. Men nimadir qilishim kerak edi-da. Doda, ovqat yeysizmi? Bilmadim. Yeyishim kerakmi? Ha, yeyishingiz kerakmi? Nima qotirsam bor. Bor. Isit. Ovqat bormi? Bor, bor. Ha, bo'ldi, opki. Men yemayman. Menchi? Ha? Shu o'g'lim, biroz charchadim. Ha, keling yoting unda, mana. Ha, xo'p. Sekin, qani, to'xtang. Seni kutib qolib charchadim. Keling, oyog'ingizni ko'taraylik. Sen ham mana kelaman deb meni ovora qilasan-da. Yo'q, keldim-ku mana. Kelaman degandan keyin kelish kerak. Keldim-ku mana, doda, keldim. Endi hech qayerga ketmayman. Ha. Yana haligi, ha? Men nimadir qilishim kerak edi-da. Siz ovqat yeyishingiz kerak edi. Keyin uxlashingiz kerak. Ikkita ishingiz bor. Shunaqami? Ha, mahalla komiteti aytdi. Ovqat yeb, yotib uxlashingiz kerak ekan. Ertaga majlisingiz bor ekan. Majlis bor, ha? Ha, ertaga. Ha, ana esladim. Men dam olishim kerak. Men ertaga u yerda gapiraman. Ha, siz gapirasiz. To'xtang, ovqat yeb oling birinchi. Ha, ovqat kelguncha men dam olib olay. Bo'ldi. Bechara Zaytun. Men jinxonada yashayman desam. Noshukur san, Ali. Oyi.
Gaplasha olamizmi siz bilan? Nimani gaplashasan? Jasur akamni rostdan ham siz tuqqanmisiz oyi? Nima farqi bor senga? Farqi bor. Jasur seni akang bo'lsa, bir nima o'zgaradimi? Nimaga menga aytmagansiz? Nimaga senga aytishim kerak? Oyi, balkim dadam Jasur akani adasini deb siz bilan ajrashgandirlar. Balkim dadamda ayb yo'qdir-a? Butun umr seni otang tashlab ketgandirdiz. Balkim hamma ayb sizda bo'lgandir. Sizni deb yetim o'sgandir mana. Nima xolayapsan mendan? Bor otangni oldiga, otang yaxshi bo'lsa. Bo'lmasa tog'angni oldiga bor. Jonimga tegding. Ketaman. Jasuringiz bilan yashang. Sen nima qilyapsan bu yerda? Tur. Ha? Qachon kelding? Kechasi keldim. Tinchlikmi? Oyim bilan urushdim. Endi hech qachon uyimga bormayman. Yot, uxla. Voy. Esin joydami? Ne urushasan? Meni dadam bilan oyim ajrashishligiga oyim sababchi bo'lgan ekanlar. Bugun dadam yonlariga borib, hammasini tagiga yetmoqchiman. Dadangni u yerga qayerdaligini bilmaysan-ku? Akamdan so'ra ber. Yo'q. Urushganman ula bilan. Gaplashmaymiz. 15 minutga gaplashmayapsanmi? Rano. Biz rostdan urushdik. Iltimos. Men ishonmayman. Iltimos. Xo'p. Bo'pti. Ber. Mana. O'zimkidan qilsam xursand bo'lib ketadi. Mayli, qil. Kodi necha edi? 6'da 7'de. Doim gideyim. O masaya. Alo. Alo. Furqat aka, yaxshi mısınız? Ha, Rano, yaxshi mısan? Telefon qipsan. Arazlab ketuvding. Men telefon qilmayapman. Zeybo iltimos qildi. Xo'sh, nima xizmat? Dadasini telefon raqami kerak ekan. Tinchlikmi? Gaplashmoqchi ekan dadasi bilan. Ha. Hozir SMS qilib tashlayman. O'zing yaxshimisan? Mo'tir rahmat. Yaxshimisan o'zingmish. Nimaga bunaqa qiyshayib, sovuq gaplashyapsan? Sen meni qanaqa qilib jirkiganini ko'rmading o'tgan safar. Xullas, bu mavzuni ochmaylikmi? Hozir voy mana. SMS keldi. Och. O'zing och. Yo'q, o'zing och. Hozir qilasanmi? Bilmadim, Rano. Gaplasha olasanmi o'z dadang bilan? Oxirgi marta 15 yil oldin ko'rganman dadamni. Yo'q. Meni tanirmikanlar, Rano? U payt kichkina bo'lganman. Judayam. Ha, telefon qil, gaplash. Qil. Yo'q. O'zimga kelib olay. Hozir dovdiriyman.
O'zimni qo'lga olishim kerak. Bo'pti, sen o'zingni qo'lga ol. Menguch yuvinib chiqaman. Xo'p. Nima bordi, saharlabda men oldimda? Uxlatmadingmi? Balam bo'lib ketibdi-ku. Ha, qalaysan Zaytun? Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom, yaxshimisan? Mana kalit. Bo'ldi, hop, hop. Uxlatib chiqdim dodamni. Bo'ldi, hop. Cho'miltirib qo'yish kerak emasmi? Yo'q. Bir-bir kirib tursangiz bo'ldi. Xabar olib tursangiz bo'ldi. Xo'p. Kenayim qanilar? Kir yuvatuvdilar. Ha, yaxshi. Aka, sizlarda ham gaz pastmi? Pasayib ketdi. Ha, yaxshi bo'lib qolar. Ha. Mayli aka. Bo'ldi, ketdim. Dodamdan xabar olib turing. Aha, hop, hop. Rahmat. Kutib bo'lgan. Choy. Rahmat. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum tog'a. Va alaykum assalom Zebaxon, yaxshimisan? Yaxshi. Ha, ona yaxshimilar? Yaxshilar, kasalxonaga ketdilar. Dadasi bizni ham kasalxonaga borib kelsak bo'lardi. Bor xabar o. Assalomu alaykum. Men ham kechpay boraman. Nonushta tayyormas ekan. Qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Ha, nima qilib turibsan? O'tir. Shunaqa o'tira olmaydigan bo'lib qolgan. O'tir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi? Ha, keldim. Ha, yaxshi. Alo. Zaytun. Qayerdasan? Ishdaman. Tez qaytib kel uyinga. Tinchlikmi? Doding, gaz o'chib qopti, xonada qushdan ketib yotibdilar. O'zlari keltiraman, skori chaqirdim. Tez yetib kel. Nega dodam qushlardan ketadilar? Bilmadim, tez yetib kelgin. Nega gaz o'chadi? Zaydon, sen gapiraman, tez yetib kelgin, savol bermasdan. Xo'p, hozir boraman. Ha, tinchlikmi? Dodam qushlardan ketib qopdilar. Nimaga? Gaz o'chib qopti. Ha? Qo'shnimiz chiqsa, gaz o'chib qolgan ekan. Skori chaqiribdilar. Yur ketdik bo'lmasa, yur. O'zim boraman. Voy, shu kiyimda ketasizmi? Ya, kimdir kuyov qilarmidi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dada, mana bu siz o'zingizmi? Qarang. Qayerdan olding buni? Mustafoning qo'lidan oldim. Shunga sizni keldim. Mustafoning qo'lida? Ha. Tanish o'zingizga o'xshayapti. Keyin Rano, tilla brasletim yo'qolib qoldi degandingiz? Hmm. Mustafoning o'yinchoqlarining ichida yotgan ekan.
Sen bo'lsa, bechora Shamolni o'g'riga chiqarib qo'yding. Biroq telefon qilib uzringni so'rab qo'ygin. O'g'riga chiqib qoldi. Voy. Endi unga telefon qilib uzr so'rashim qoluvdi, opa. Barno, choy tayyorida. Kenaya, choy tayyor. Boringlar, choy ichib olinglar. Xo'p, dada. Xo'p, dada, yuring siz ham. Sallishga bormaysizlarmi? Yo'q. Aza tutib ko'cha chiqmay o'tirishimiz kerak. Voy, nimaga? Akam aytdilar. Shunaqa. Jasur akamni ko'rishga borasizlarmi? Men bormayman. Mana Zebo borsin, Zebon akasi-yu. Sen menga qara, Rano. Indamagan sari haddingdan oshib ketyapsan. Bilyapsanmi shuni? İkinci bu gapni gapirmagin. Xafa qilaman. Sal o'zing yig'ishtirib olgin. Yo'q. Hmm. Siz meni xafa qilasizmi? Ha? Voy. Sizni xafa qilgan eringizni xafa qilolmadingiz-ku. Menga kuchingiz yetadimi? Sen meni o'tmishimni yuzimga solmagin. Xo'pmi? Sen o'zing hali qiz bo'lasan, xo'pmi? Ertaga hayoting nima bo'ladi, Xudo biladi. O'ylab gapirgin. Tushundingmi? Yo'q. Ha. Meni hayotim chekki-chekki bo'ladi. Hmm. Nonni katta gap tishlagin-u, gapni katta gapirmagin. Xo'p. Bo'ldi. Sen oldin gapirish o'rgangin. Sen o'zi kimni sansirayapsan? Seni sansirayapman. Men seni opayman, tushundingmi? Meni opammisan? Yo'q. Menga qara. Sen bo'ldi. Sen o'zingni akangga, opangga shunaqa muomala qilyapsanmi? Qo'lingni tortyapman. Hey, bo'ldi, bo'ldi. Qo'lingni tortyapsanmi? Seni nima haqqing bor? Rano. Qo'y bor. Qo'y bor, Rano. O'zingni bos. Voy. Nima qilganing bu jinni bilmadi? Tushundingmi? Alloh urib qo'yadi. Tushundingmi? Ha, yo'q. O'ylab gapirgan sen gapingni. Sen menga qara. Hatto sen ham meni opammassan. Ey, bo'ldi. Hatto sen ham meni opammassan, tushunding? Sen unda hech kim yo'q ekanda. Butun ishgalaringdan voz kechyapsan. Rano, bo'ldi, qalb chiqib ketganingni bilmay qolasan shu yerdan, tushundingmi? Ko'ramiz hali. Bor yo'qol. Jinni. Opa, qo'ying. Bo'ldi, o'zingizni bosing. Suv olib ber. Hozir suv olib kelaman. Nima bo'lyapti senga, Rano? O'zingni bos. Ko'ryapsanmi? Opammi shu? Sochimi yuryapti. O'zingda ayb. Gap qaytarding. U meni opammas. Hey, opammas. Seniki bo'lmasa meni opam unda. Bo'lursin. Ke undan ko'ra dadamga telefon qilamiz. Qilur dadangga. Shu kamiydi o'zi. Alo. Alo. Eshitaman. Alo, eshitaman, gapiring. Dada. Zebo. Qizim, senmisan? Men Zeboman, dada. Telefonimni qayerdan olding? Yaxshimisan? Furqatdagidan oldim. Alo.
Zebo. Kızım. Zebo, eshityapsan mı? Şiirdemsen? Şiirdemen dedi. Yığlayapsan mı? Zebo. Nimaga yığlayapsan? Meni qo'rqitma kızım. Nimadir bo'ldi mı? Yok. Meni keçiring dedi. Nimaga keçirim soruysan kızım? Ertaroq qo'ng'iroq qilmaganim uchun keçiring meni. Men sizdan xafa bo'lib yurganim uchun keçiring meni. İltimos. Nima bo'ldi? Tinchlikmi o'zi? Hamay, oyimdek. Yig'lama. Men bo'lsam sizdan xafa bo'lib yurgan ekanman, dadajon. Tinchlikmi? Oyinga bir nima bo'ldimi yo? Oyim yaxshida. Qizim, oyinda ayb yo'q. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmadik, xolos. Yig'lama, qizim. Nega yig'laysan? Dada, ko'rishsak bo'ladimi siz bilan? Sog'indim juda ya. Albatta, albatta bo'ladi, qizim. Nega bo'lmas ekan? Bugun vaqtingiz bormi? Zebo, bugun Samarqandga operatsiyaga kelgandim. Ertaga qaytaman. Ertaga ko'rishsak bo'ladimi? Ha, ha, bo'ladi. Ertaga bo'ladi. Bo'pti. Yaxshi qizim. Ertaga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ertaga ko'rishamiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Mayli. Ertagacha. Ertagacha. Dodam qanilar? Kenayim qayerdalar? Bemor qarindoshlari keldimi? Ha. Assalomu alaykum. Men nevaralarimi? Nevaralari bo'lasizmi? Uzr bandalikan. Saqlab qola olmadik. Nima? Sabr bersin. O'zini qo'lga oldi. Bo'ldi. Yo, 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 Zaytun. Dada. Jim, jim, jim. Yo, yo, yo. Aka sovuyib qolmadingizmi? Yo'q. Yaxshi havo. Qo'lingizdagi qanaqa uzuk? Bu dadamni uzugi. Ha. Qayerdan kelib qoldi, hayron bo'lib turibman. Alo. Assalomu alaykum, Sadir aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ali bey, yaxshimisiz? Bo'ladi. Sadir aka, uyda kafanlik bormi? Ya, tinchlikmi? Kafan nimaga kerak? Zaytun dodasi o'tib qoldilar. O'shanga kerak. Uyda bor, Ali bek. Uyda bormi? Nima qilsak bo'ladi, Sadir aka? Kelsangiz olib ketasiz uni. Men uni tayyorlab qo'yaman. O'zi uyda nima qilyapti, kafanlik? Akam kasalxonaga tushganlarida oldirib qo'yuvdilar. Shosh. Ketib qolamanmi deb. Hali ketmaydilar. Kerak bo'lmaydi hali beri. Chunarli. Xudo xolasa. Nasib qilgan odami bor ekan. Tayyorlab qo'yin, bo'lmasam boraman. Xo'p, keling. Tayyorlab qo'yaman. Xo'p. Tinchlikmi? Uyimizda bolalarga qarab yurgan Zaytun. Shuni dadasi o'tib qopti. Shunga Alibek kafanlik so'ragandi. Uyda bor edi, shuni berib yuboraman. O'rniga keyin Chorsudan olib kelib qo'yaman. Mayli. Mayli, men tayyorlab qo'yay.
Mana hujjatlar tayyor bo'ldi. Rahmat. ZAGSga borib, rasmiylashtirib, olganlar haqida hujjat olishingiz mumkin. Rahmat. Alo. Alo Zafar. Labbay alayki. Assalomu alaykum. Sen Zaytun uyiga bor. O'sha yerda ko'rishamiz. Uyni tozalatgan. Mahallaga etish kerak, ana stol-stullarni tashkillashtirish kerak. Nima bo'ldi, o'zi aka? Nima bo'ldi deysanmi? Zaytunni dodasi o'tib qoldilar. A? O'sha yerga borib turgin, hozir boraman men. Xo'p. Xo'p, aka, xo'p. Bo'pti. Zaytun. Ketamiz, a? Yo'q. Ketdikmi? Uyinga boramiz, xo'pmi? Xo'pmi? Dur, dur. Yur, qo, yur. Assalomu alaykum. Yaxshi, Zafar, yaxshimisan? Rahmat, aka. Zafar, mana hujjatlarni olasan. Aha. ZAGSga borib, o'lganligi to'g'risida guvohnoma olasan. Keyin mozorga borib, joy gaplashasan. Xo'p. Keyin uyligi yaxshilab qarab qo'ygin. Xo'p. Peshingul g'uromaymiz. Asrga chiqaramiz. Men uyga borib, kiyimlarimni almashtirib, mayit top kelaman. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Yur. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Suvda nima qilib o'tiribsiz? Toza havoda nafas olaman. Dada, anu Yusuf qori bordi-ku tanishingiz. O'shani telefon raqamini bera olasizmi menga? Tinchlikmi? A, Zaytunni dodasi o'tib qoldilar. Shunga anu mozorning orqasidagi mahallada turardilar. Peshinga ulgurmaymiz. Shunga asrga janozani o'zlari o'qib bersalar yaxshi bo'lardi. Mayli, gaplashamiz, gaplashamiz. Dada, bu uzuni qayerdan oldingiz? Bering menga, bu birovni omonati dada. Kim omonati? Kecha shu rahmatli Zaytunni dodasi menga beruvdilar. O'shanga o'ziga qaytarib bering. Otlari nima edi u kishini? Otini bilmayman. Zaytunni bobosi ismi nima uni? Bilmayman dedim-ku. Tinchlikmi, nimaga so'ra beraymi? So'ra berchi. Xo'p. Alo. Alo Zafar. O, aka. Boya senga anu o'lganligi to'g'risida hujjat berdim-ku. Mayitni otlari nima ekan? Tinchlikmi, aka? Nimaga edi? Hozir yo'lda edim. Mayli, qarab beraver. Xo'p, hozir. Bir daqiqa. Akbarov Shavkat Hamidovich. Akbarov Shavkat Hamidovich. Aha. Nechinchi yil tug'ilganlar? Hozir, aka. 43-yilda ekan. Bo'pti. Xo'p, aka. Dada? Dodamı otları Shavkat mıydı? Alo. Alo. Feroz. Labbay aka. Otamni berib qo'ydik. Otamni? Ha, otamni. Shunaqa. Tushunmadim.
Qayerdan keldi bu xabar? Feroz. Biz uyda ishlayotgan Zaytun bekorga senga o'xshamas ekan. Tushunmayapman aka. Dadamni ikkinchi oilasidan nevarasi ekan. Nima? Zaytunni bobosi dadamiz ekanlar. Hozir asrga ko'tarishadi Feroz. Nima bo'lganda ham o'sha odamni zurriyotimiz. Zafarga aytsang, lokatsiyada shovaradi. Asrga chiqarisharkan borgin. Oxirgi bor xayrlashga ulgurgin. Xo'p.